Түркия Мәдипол Башақшер командасының француз футбол майыры Гаил Килиши Қытайның Шарқы Түркістанки бастырышыларға қаршы ұйғырланы қолып үшір еледі. Келеші ұйғырлағы семол қылынған вә қан еғылаватқан бір аялының еғізіне Қытай байырқыды боялған бір қол білен тосып алған рәсім арқылық ұйғырланы қолайдығанлықыны білдірді. Bundan burun Germaniyalik Türk futbolcu Mesut Özil bilen Türkiye Galatasaray komandasının Aljiriyalik futbolcusu Sofyan Feghouli Uygurlarını kollab uçur ve resim hem behrlengen idi. Xitayning İslam ve Müslümanlara karşı urushi Şarqi Türkistan'da çeklenmesin, Xitayning ichki qismlarida yashaydigan tunganlarnamu bishaga kelmoqda. Zimiston to'g'ridan xabar qilishcha, Xitoy Kompartiyasining 5 yilda islomni xitoychilashtirish plani doirasida Xitoyning ichki qismlarida masjid imoratlaridagi islomiy tus olgan belgilar yo'qotilish bilan birga tungan musulmonlarga mu turlik dinsizlashtirish tashviqotlari ilib berilmoqda. Ötken yili sentabrda Xebi ölkisidiki atılmış İslam cemiyeti Shijiazhuang şehirde İslamni Xitoychalaştırış namlıq bir tərbiyələş kursu aşqan. Bununğa qatnaşqan imam xatıbladın Xitay kompartiyasiyəgə sadıq buluş, Xitayni süyüş, cemaətni Xitayning siyasətlərdən xəbərdar qilish, Xitay ənənəvi mədəniyyəti və sosializmnin əsaslıq prinsiplərini cümə günləri cemaətke anlatış qatarlıqla tələb qılınğan. Şunan bilemirge, bu yıl aprilda Yunnan ölkisinin Dali şehirdeki Cenobi Vulcan Mescidi ve 100 yıllık Cenobi Kuvuk Mescidi Katarlıqlarının Kubbe ve Hilal Ay belgeleri ilev edilgen. Ulanın ornuğa sosyalistik teşviqat plakatları ve şu arla çaplangan. Xitay dairleri mescidlerdeki Kubbe ve Hilal Ay belgesi Katarlıqlarını Çet El İdisinin Xitay'ı sınıp kırışı edip qarab yoxtuş obyekti kılmaqta. Amerika Taşqı İşlər Ministri Pompeo Xitayning Janubiy dengiziga özining dengiz imperiyasidek muomala qilishiga yo'l qo'ymaslik kerakligini o'ttirib qo'ydi. Mayk Pompeo Sharqi Janubiy Osiyo Ellari Ittifoqining 36-chi qatamliq boshliqlar yig'ini to'g'risidagi tasavvuriy bayonotida biz bu rayonning tinchligi, bexatarligi, muqimligi va yurish erkinligini qo'llash irodamizni yana bir qatim ta'kidlaymiz dedi. Pompeo mundaq dedi. Amerika, Şarkı Cenobi Asiya Elleri İttifaqi rəhbərlərinin Birleşken Devletlə Təşkilatı Deniz Okyan Kanununu özçüge alıqan Xalqara Kanun dairisi de Cenobi Deniz Talaştartışlarını həlqiliş iradisini qarşaladı. Xitayning Cenobi Xitay Denizini özünün imperiyasidek muamili qilishiga yol qoymaslıq gerek. Bu temada pat yıqında texami köp sözüşimiz. Xitayning Hong Kong alayda memuriy rayonda yolg'u qo'ymoqchi bo'lgan davlat bexatarlik qonuniga qarshi unsiz namoyish o'tkazildi. Hong Kongda yuzligan kishi bu qonunga qarshi turish uchun bir yerga jam bo'lib, unsiz namoyish o'tkazdi. Namoyishchilar saqchilar bilan birga unsiz holda Hong Kong rayoniga qarab yurdi. 25 yoshlik namoyishchi Asar o'zining davlat bexatarlik qonuniga qarshi turish uchun namoyishga qatnashganligini bildirdi. U mundaq dedi: "Bu eng oxirgi jang emas. Bu qonunga qarshi uzunga sozilgan bir qarshilik bo. Xitoy poytaxti Beijingda ichildigan va 3 kun davomlashadigan xalq qurultiyi doimiy komiteti bu qonunga qaror chiqardigan bo'lib, bu oyning oxirida qabul qilinishi mo'ljallanmoqda." Dünya miqyasida Xitay virusi bilan yuqumlanguvchilarning umumiy soni 10 milliondan oshib ketdi. Amerikada anga ilingan yuqumlanguvchilar 2 million 500 mingdan oshdi. Reuters agentligining sonliq ma'lumotlariga qaraganda, yakshanba kuniga qadar Wuhan koronavirusi bilan yuqumlanguvchilarning umumiy soni 10 milliondan oshib ketgan. 497 mingdan ortiq kishi Wuhan virusi sababli qazo qilgan. Amerikadan qalsalar dunyo miqyosida Xitoy virusi eng ko'p ikkinchi davlat bo'lgan Braziliyada yaqinqi 24 soat ichida 38693 yangi yuqumlanuvchi bayqalgan bo'lib 1109 kishi qazo qilgan.